minnatdorman, qadrdonlarim, singilginam. Allohga hamd bo'lsin, qoyil. Tashqarida uchrashamiz. Hammasi joydami? Yordam bering. Qo'lingizni bering. Voy yaramas maxluqlar! Ifloslar! Hali jazoingni olasan! Ayolga berilma! Arqonim! Meni arqonim! Hammasi joyda! Yaxshiman! Ularni hammasini jazolayman! Shunaqa ham iflos bo'ladimi? Atiga 5 pog'ona qoldi! Hech qachon bunchalik yaqin kelmagandim! 5 ta gina daraja qolgandi!